Assalomu alaykum sinfdoshlar. Biz mana shu Gulbittaga, mana Do'lanan tagiga ekspertlar charchagan holatda, mana tog' gullarini qo'liga olgan holatda Assalomu alaykum birodarlar. Sinfdoshlar, uzoq yaqindagi do'stlar. Sizlarni hammalaringning xonadonlaringga fayz baraka bo'lsin. Xayrli ishlar bo'lsin. Qilgan boshlagan ishlarni hammasi xayrli bo'lsin. Birinchini ko'p gul ishlab turganga o'xshaydi. Salomatlik hamisha sizlarga yor bo'lsin. Fikrda bo'lma. Mana shu 5lik kam ketdi. 5lik kam. Tog'larni Bana 7lik kam dedilar. Tog'larni har bog'larni borib ko'rib, quloqni ham oling. Men o'z xulosam shuki, mana shu yerga kelib, har joylarga borib, nari toqqa, u qirga borib, bu qirga borib, biron bir tayinli xulosaga kelmaganim uchun Usmonov oqilga so'z navbatini beraman. Chunki bu kishidan ham ko'ra ancha sitirmayapti. Chans ko'rsatdi. Milliy ittifoqlik bo'lmasa, yorni yor dergan kishi, yorning xatosi bo'lmasa, xatosimi yo vafosi? Bilmayman vafosi. Vafosi bo'lmasa, so'z Usmonov oqilga. Ekspertga. Katta rahmat, hurmat Bu mikrofonni bo'lma. Borgan joylarimizni do'stlar hamma yaxshi ko'rib chiqdi, lekin ma'qul deb topolmayapmiz bu. Yo, aniq bir xulosaga kelolmayapti. Aniq xulosaga kelolmayapmiz bu. Masala qolgani qo'yishim aka. Gul bilan ekan. Singan gul ishlab to'g'ri qo'yasiz. Assalomu alaykum do'stlar. Musofirlar, yigitlar, jo'ralar, qavmsizlar salomat bo'lsin. Bundan beri sizlarning xizmatlaringga bizlar Men to'lamayaptilar. mayli qattiq bo'lsalar bo'ladi. Birga bo'ladi. Beshtaligimiz mana yurimiz jo'ralar mana boshchiligida yeni yigitlar hali hammakdan yurgan bizni ma'qul bo'lgan joyga agar xulosamizni aytamiz keyin nasib qilsa mana Xulosani aytish uchun xulosani aytish uchun Muhammad do'stimizga beramiz. hozir aytadi xulosani. Gaplarni olaylik, shunga qarab keyin Hozir aytadi mana. Qilganmisiz? Ha, qarsaylar. Qarsaylar. Mikrofon ushlab Yo, olmasangiz bo'lmaydi bu. Ha, shu birinchisi ushlaganda ushlating. Assalomu alaykum. Do'stlarim. O'sha bo'lgan. Oqil sindirganda ustay. O'sha bo'lganasini ketdi. O'tirsin. Olib ketadi. Sinfdoshlarim hammalaring salomat yuribsizlarmi? Ishlaringga omad, sog' salomat yetib kelinglar, birgalashib bir aniqlik davraga o'tiraylik deganlarda ishlaringga omad. 4-5 joyda borib ko'rdik. Hamma o'zini fikrini bildirdi. Nima desa bo'ladi? Gulbitta, G'o'lyo, bunday juvos, to'palang, 4 ta joyda hozircha ko'rdik. Bundan olib qaraganda to'g'ri gapni aytsa, Abdurashid aytadi. So'z navbati Gulni oldingiz qo'lingizdan nimaga? Endi qo'ldan yuringizdan deydi-ku, gulbazm bo'lyapti ko'rgan. Gulni kishidi. Gulingiz o'xshaydi. Yana Semizotga, o'zingiz o'xshaydi Begimotga derdim. Hurmatli sinfdoshlar, mana 2 kundan beri sizlarning xizmatlaringga yurimizlar. Mana 5 ta ekspert bilan birga. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan ajoyib joyda. Xudoga beadad shukrki, Allohning yaratgan mana bu koinotini ko'rib, tashkil qilmasdan iloji yo'q. Shunchalik darajada chiroyli yaratib qo'yganki, mana bu İçimizde fakat Cuma'nın ko'tara oladi, bizdan ko'tara olmaydi. Yaratuvchining qudratiga qo'yil qolmasdan iloji yo'q. Sevgiga beadad hamd sanolar bo'lsin, payg'ambarimiz beadad bo'lsin. Sabab ertalabdan beri 2 kundan beri xizmatlaringga yurimiz. shunchalik darajaga hali xizmatlaringga yurganimizni o'ziga maza qilyapmiz. Hali sizlarni ko'rmasdan turib. Shunaqangi bir chiroyli bir mo'jizalarni, shunaqangi bir ajoyib so'zlarni, isbotlarni bizga yetkazyapti.
uni biz o'zimiz bilamiz, hali kelganda aytib beramiz qanaqa sifatda ekanlarini. Boshlar. Yurimiz. Sayladikmi? Ko'rib ko'rdikmi? Yegandan so'ng. Ya u oshnoqor emas, lekin o'zimizni yonimizdan yurimiz degan vaqt bo'lyapti. Ha. Oshqorishimizga sal qolibdi-da. Ba'zan ko'ryapman hamda to'pay. U kichkina mikrofon. Ha, u mikrofon mana shu mikrofon. Bunisimi? Ana o'sha quloqqa to'qing. Ayting, xulosani ayting. Xulosa shuki, bizga 4 ta bu 5 ta ekspertni anavimiz yetmadi. Bizning malakamiz yetmadi. Bu mutaxassislar yana silab beradilar. Rossiyada turgan, Toshkentda turgan, malakali mutaxassislar o'zlaringning fikrlaringni kommentariyada yozmasalaring, biz aniq xulosaga kela olmadik. Bizning karate hali sayohatimiz davom etadi. Yana keyingi manzilni kutib qolinglar. Xudo xolasa yana 3 ta manzil bor. Bitta qo'shimcha birodarlar. Mana hojiga ham, Oqilga ham, Muhammadiga ham, Jumaga ham, meni o'zimga ham boya g'o'liyot borib ko'rdik. Suvni yoqasi. Qolaversa supalar bor. Texnika tushib boradi. Oqilga yuklarimiz bemalol ko'tarishga qo'yamizda, dam olishni boshlaydigan joy. Lekin baribir ular xulosa beradi. Baribir sizlardan xulosa. Yo'li ham yaqin. Yo'li ham yaxshi. Nega ma'qul? Biz ko'rib turganimiz ham bizga ma'qul. Endi nariyog'i sizlarga qoldi. Hozir mana boramiz inshaalloh peshinni o'qiymiz. Plastik hisobdan oxirgi choy beraman deb turozimiz salayapti. Rozi bo'linglar, Alloh uchun rozi bo'lasa. Oldin beradimi? Plastik ishlasa yo'q. Oldin tashlash kerak. Yo'q, ishlagan bu. Oxirgi 300 ming tashladik kerak. Asosiy narsani Uni to'p olib tamom qildik, ehson qilib yubordik. Ikkita to'p qolgan, shuni sotib bir narsa yesak bo'lmaydi. Yo'q, to'pni sotib deyman, bir narsa olsak bo'lmaydi. Ikkita to'p qolgan. Bo'ldi hozir. Uni ham hali ko'rib chiqamiz, homiylarimiz hali ko'rib turibdi bizani. Baribir o'zini ketib. Yo'q, aytdim. Homiylarga biz sinfdoshlarga rahim qilinglar, mana ahvolimizni qaranglar deb. Endi bitta she'r bilan tugating. Ha. Yurtim, Aha. senga she'r bitdim bugun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atagan tanho. Ular she'ri uchti ko'p yiroq. Qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda biroq. Bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim menim. O'zbekiston vatanim menim. Qarsaylar. Kalumda bor alamim menim. O'zbekiston vatanim menim. Kalumda bor alamim menim. O'zbekiston vatanim menim. Geçmişin bor chindan ham uzoq. Ilg'ay olmas barchasini ko'zim. Maqtamasman mazini biroq. O'tmishingni o'ylayman bir zum. Zaftga olib keng Osiyoni. Bir zot chiqdi mag'rur davonga. 2 asr yarim dunyoni. Sir qaqshatdi buyuk Jahongir. Aytgum bukun u menim. O'zbekiston vatanim menim. Aytgum bukun u menim. O'zbekiston vatanim menim. Jahongir ko'rgan bu dunyo hammasiga guvoh yer osti. Lekin do'stlar she'r ahli aro Jahongir kam bo'lar rosti. 5 asr kim nazmi saroyni titratadi zanjirband bir she'r. Temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi Alisher. Dünya bo'ldi
chamanim menim, O'zbekiston vatanim menim, dunyo bo'ldi chamanim menim, O'zbekiston vatanim menim. Savol ko'rma hech qachon ulkan, savol bilma shu yoshing bilan, muzaffar bo'l, g'olib bo'l o'ktam, do'stu yoring qardoshing bilan. Asrlarning silsilasida boqiy turgay koshonang sening, ulug' bashar oilasida mangu yorug' peshonang sening, mangu yorug' maskanim mening, O'zbekiston